Zamonaviy turizm industriyasida turistik firmalar alohida rol o'ynaydi. Sayyohlik agentliklari potensial sayyoh va sayyohlik bozorida ishtirok etuvchi kompaniyalar o'rtasida vositachi bo'lib, sayohatchiga individual xizmatlar, turar joy, ovqatlanish, transport, ekskursiya xizmatlarini taklif qiladi. Samarqand viloyatida 192 tani shunday sayyohlik agentliklari mavjud. Bugun esa ularning soni yana bittaga oshdi. Присутствует здесь, на этом прекрасном, красивом празднике. На празднике, посвященном открытию туристической компании Negan Travel. Добрый вечер, уважаемые гости! Negan Travel сайёхлик агентлиги. Самарканд шахрдаги Фирдавси кучасида жойлашкан. Спасибо всем! Хамамызы хабарымыз болпис, Самарканд бу азалдан туризм марказы боп киген. Ochilish marosimida turizm sohasi vakillari, sayyohlik agentliklari va yana ko'plab mehmonlar ishtirok etdi. Bu kechaning asosiy va faxriy mehmoni xonanda Nargiz edi. Nargizning boy repertuari va sevimli qo'shiqlari tomoshabinlarga yuqori kayfiyat ulashdi. Bizning xizmatlarimizning afzalligi shunda bo'ladiki, bizda professionalizm. Bizda 9 yillik tajriba, 9 yillik faoliyati olib borilgandan keyin shu 9 yil ichida kuchli tajriba. Shuningdek, biz bilan hamkorlarimiz shartnomalarimiz tuzilganki, bizda eksklyuziv shartnomalar. Hamkorlarimiz ishonchli. Mijozlar bilan ishlashga keladigan bo'lsak, mijozlar bilan ishlash muomala madaniyati, etika, estetika hammasi shunaqa momentlar bor. Ishga olishdan oldin 1 oylik, 2 oylik trening kurslar o'tkazamiz, har xil malaka oshirishlarga jo'natamiz. Shunga qarab bizning ishchilarimiz muomalasi ham, madaniyati ham joyida. Negan Travel sayyohlik agentligi ochilishi bilan tadbirkor 10 kishini ish bilan ta'minladi. Ushbu firma turistlarga sifatli xizmat ko'rsatishni maqsad qilgan. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, Negan Travel Hindiston, Xitoy, Germaniya kabi sayyohlik firmalari bilan shartnomalar tuzgan.